Tuhfa uz komillik sari qadam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, Sahihul Buxoridan Bad'ul Xalq kitobi farishtalar zikri to'g'risidagi bob 3213-chi hadis Bara radiyallahu anhudan rivoyat qilinadi. Qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam li Hassana uhjuhum aw hajihim wa Jibril ma'ak. Bara radiyallahu anhudan rivoyat qilinadi. Ushbu hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam Hassonga aytdilar: "Ularni haju qilgin, Jabroil sen bilan birga" dedilar. Bu hadisda demak Jabroil alayhissalom zikrlari kelganligi uchun farishtalar zikri bobida keltirildi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.